Men miyaman. Agar meni eshitmasangiz butun oila azob chekadi. Men hozir aytadigan ma'lumotlarni har bir inson bilishi shart. Bu bilimlarni bilish uchun ba'zilar borbudini bergan bo'lardi. Insultda har bir daqiqa muhim. Ishemik insulta belgilar boshlanganidan keyin dastlabki 4,5 soat ichida tibbiy yordam ko'rsatilsa, miya hujayralarini saqlab qolish imkoniyati sezilarli darajada oshadi. Aks holda inson butun umriga falaj bo'lib qolishi mumkin. Ota-ona yoki yaqin inson to'shakka mixlanib qoladi. Oila doimiy ruhiy og'irlik ostida yashaydi. Ba'zi holatlarda esa hayotni saqlab bo'lmaydi. Bu faqat bitta bemorning emas, butun oilaning fojiasiga aylanadi. Men sizlarni oldin ham ogohlantirganman, lekin ko'pchilik bu belgilarni oddiy hol deb e'tibor bermaydi. Bugun esa oxirgi bor aytayapman, insult belgilarini beparvo qoldirmang. Men insult bo'lganimni bildiradigan eng muhim erta belgilar quyidagilar. Birinchi belgi yuzning bir tomoni qiyshayshi, og'iz chetining osilib qolishi. Bu holat to'satdan paydo bo'ladi va o'z-o'zidan to'g'rilanmaydi. Ikkinchi belgi qo'l yoki oyoqning bir tomonida kuchsizlik yoki falajlik, qo'lni ko'tara olmaslik, buyumni ushlab tura olmaslik, bu jiddiy signal. Uchinchi belgi nutqning buzilishi, so'zlarni chalkashtirish, gapira olmaslik yoki boshqalarni tushunmaslik. To'rtinchi belgi ko'rishning to'satdan buzilishi, bir yoki ikkala ko'zda xiralashish hamda buyumlarning ikki dona bo'lib ko'rinishi. Beshinchi belgi to'satdan kuchli bosh og'rig'i, bosh aylanishi, muvozanatni yo'qotish. Agar shu alomatlardan bittasi bo'lsa ham darhol tez yordam chaqiring. Salomatlik va strategik rivojlanish instituti rasmiy kanaliga obuna bo'ling.